Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan ikkitasini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmalarni siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu programmalar kompyuterdan telefonni boshqarsa bo'ladi va telefondan kompyuterni boshqarsa bo'ladigan programmalardan. Kanalimiz rivoji uchun like bosishlaringizni so'raymiz. Like bosishlaringiz uchun 5 soniya vaqt ajratib qo'yamiz. Xo'sh, programmani ochib, hozir sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Programmani ochamiz. Mana bu programma orqali siz kompyuterga ulanishingiz mumkin. Mana buni orqali siz kompyuterdan telefonni boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ID raqam chiqazib beradi bizga. O'sha ID raqamni biz kompyuterga kiritishimiz kerak bo'ladi. Kompyuterga ham mana shu programma o'rnatilishi kerak. Bu programmani ham video tagida qoldiraman. Mana ID'miz chiqdi. Xo'sh, bu ID'ni endi biz kompyuterga yozamiz. Mana bu ID degan joyiga yozishimiz kerak bo'ladi. Mana bu chap tarafdagisi, xo'sh, telefondan kirsa bo'ladigan ID va parol, o'ng tomondagisi telefondagi ID'ni kiritsak o'sha kompyuterdan ulanadi telefonga. Bemalol kompyuterdan turib telefonni boshqarsa bo'ladi. Hozir mana ID'ni yozamiz va ulanib ko'ramiz. Mana hozir biroz vaqt kutib turamiz. Telefondan ruxsat so'raydi. Mana razreshet tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. ID'ni kiritganimizdan so'ng razreshetni bosamiz. Mana telefonimizga hozir ulandi. Bemalol telefondagi xohlagan birorta bir ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Xohlagan birorta telefonga o'rnatib qo'yib, parolni so'rab, siz kompyuter orqali uni telefonni tekshirishingiz mumkin. Faqat kompyuterdan emas, ikkita telefondan ham o'rnatib ishlatsa bo'ladi. Bir-birini telefondagi ma'lumotlarni ko'rishda bemalol iloji bor bu programma orqali. Mana SMS'larini ham ko'rsa bo'ladi. Xohlasangiz galereya, xohlasangiz Telegramigacha qarab kuzatib turishingiz mumkin. Mana shu yerda turgan barcha programmalarni bemalol ishlatib ko'rishingiz mumkin. Endi telefondan kompyuterni ulanib ko'ramiz. Kompyuterga mana ID raqamiga ikkinchi programmasini ochamiz. Mana bu chap tomonda turgan ID parolini kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana yozamiz hozir. Mana tasdiqlashni bosamiz va parol so'raydi. O'sha ID'ni tagida turgan parolni kiritishimiz kerak bo'ladi bu yerga ham. Mana parolni ham kiritdik. OK tugmasini bosamiz va biroz vaqt kutib turamiz. Mana hozir ko'rib turganlaringizdek kompyuterga ulandi. Bemalol telefondan turib kompyuterni boshqarish mumkin. Birorta bir ishxonangizda yoki birorta bir tanishingiz biror kompyuterda biror narsani bilmay qolsa, mana shu programma orqali bemalol unga yordam qilishingiz mumkin. Mana telefondan turib kompyuterni xohlagan joyiga kirib, xohlagan programmani yoki qo'shiqlarni, kliplarni tomosha qilishingiz mumkin va kerakli programmalarni ko'rsatib, o'rgatishingiz ham mumkin masofadan turib. Bu juda ham kerakli programmalardan. Buni vazifalarini ishlatib ko'rsalaringiz bilasizlar, juda ko'p vazifalarni bajaradi. Xo'sh, ikkita telefonga ulab qo'yib, bemalol u telefonda xohlasangiz Telegramda kim bilan gaplashayotganini ham bilib turishingiz mumkin. Bu juda ham oson. Faqat ruxsat etilgan telefonlargina qila oladi. Ruxsat etilgan deganim, siz o'zingizga tanishingizdan ruxsat olib, o'sha parolni so'rasangiz bo'ldi, parol orqali kirib boraverasiz telefoniga. Boya aytib o'tganimdek, ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.